ayollar rivoyat. Ayollar eng go'zal tabiat. Ayollar sevgi, mehr va vafo. Lekin ayollarning dunyodan erishgani beg'ishlig'idanmi oz. Ayolning ayol bo'lmag'i inson bo'lmoqdanmi tez. Endi go'zal xonimlarimizning huzuriga Ey ayol nomliq avtori noma'lum bo'lgan tövəndəki nəsri şiirini sunuman. Bir ayolning hayoti muhabbatga dəfn qilingan bo'ladi. Bir ayolning balası bo'ladi, yo'ldoshi bo'ladi. Yiroq-yiroqlarda g'erib onasi bo'ladi. Pichirlab baxt tilayotgan dadasi bo'ladi. Bir ayolning qo'ng'iroqliq saati bo'ldi. G'ichirlab turgan böşügi bo'ladi. Achchiq damlangan bir istakan qahvasi bo'ladi. Ayol sevgi uchun o'zini darga asadigan ayol. Ko'z yoshlarini marjon qilib qaqoqlab kuladigan ayol. Visol uchun yaqin yurtlarda sarson bo'ladigan ayol. Arzu umidlarining qotiliga aylanoladigan ayol. Ayol har kuni quyoshning yangi bo'lishini umid qiladi. Ayol partuqlari bilan, ranglik dasmollari bilan hayotini suyalaydi. Ayol kirimsiz chiroyi bilan farzandlariga go'zallikning nimaligini his qildira oladi. Ayol kutishga qo'l bo'ladi, kutaverib o'lib qoladi. Kutishlardan qayta tirildi. Ayol bir jinini 40 bo'lib yashay oladi. 40 jini bilan bir erni suyalaydi. Ayol hech nima emas. U tosh ustida echilib qolgan bir tal gul xolos. Xayrli sahar, uyim, balam, erim deb bir jinini 40 bo'lib yashayotgan barliq ay chiroy onalar, ay chiroy ayollar, ay chiroy xonimlar. Qachonki sizlarning kulkanglar osmon qahriga Alloh huzuriga yetsa, bu boqiy olam jannatga aylandi. Qachonki sizlarning ko'z yeshinglar, nafratinglar, xo'rlig'inglar, dod faryodinglar, azob oqibatlaringlar, tanholig'inglar olam qahriga Alloh huzuriga yetsa, bu boqiy olamda do'zax aksi ko'rildi. Bu boqiy olamni to'pon balasi bosadi. Ey söyümlük ey ayol, tan yaraldın er bilen. Gülge tuldi bu alem, tan tükülgen ter bilen.
Ey süyümlük ey ayol, ten yar aldın er bilen. Gülge toldi bu alem, ten tükülgen ter bilen. Karvan yolu igizles, haysi septe izin yok. Arman yolu igizles, haysi yolda izin yok. Karvan sepi üzülmez, haysi septe izin yok. Arman yolu igizles, haysi yolda izin yok. Kalbi nurluk ey ayol, tökben uluk ey ayol. Ana yurtqa çiçiver, altın uruk ey ayol. Kalbi nurluk ey ayol, tökben uluk ey ayol. Ana yurtqa çiçiver, altın uruk ey ayol. Vafadarın süygeni, oğul kızın kanatı. Hak semi